Yaxshi odam, zo'r odam, bolalarimning dadasi. Ammo meni kuydirgan shu odamning zardasi. Arzimagan narsaga fe'l kelib qoladi, qo'liga nima kirsa o'sha bilan sola. Avlodi ajdodimni birma-bir o'qib chiqar. Bolalarim ham hatto erimmay so'kib chiqar. Men aybdor, men yomon. O'zi oppo guldasta. Shuncha yillik xotinin loyga bular bir pasda. Qo'yar zumda dunyoni g'alva bilan to'ldirib, alamimdan shu topda qo'yim kelar o'ldirib. Ammo g'iring demasdan pasayishin kutaman. Olishsam yomon bo'lar, indamasam yutaman. Ba'zan yurar yo ko'zim, yo peshonam ko'karib, jahli ketgach kechir der, qo'llarini ko'tarib. Opam javrar eshitib, insof bilan turtavur. Bitta gapga shunchalik qiladimi yer yutkur. Erga qiron kelganmi, ayriladi, ketadi. Onam aytar, o'lsa ham bitta bilan o'tadi. Sabr qilmay yomonga, yaxshisiga qochasan, qo'yib bersa senlarga er bozori ochasan. Opam der, gulday ayol so'lib ketsa maylimi? Shu zolimni qo'lida o'lib ketsa maylimi? Er xotin urishi, dokaromal qurish. O'zgarmadi hech erim o'sha-o'sha turish. Bir kun yana urishdi. Yoqmay pishirgan oshim lagam bilan bir soldi, yorilay dedi boshim. 20 yil yashadim chidab kaltaylariga. Jondan o'tib bu safar qo'l siltadim bariga. Qaror qildim, ketaman. Huvullasin xonasi. Erim dedi. Ketmagin, pul beraman onasi. Pul daragin eshitib qizim tushdi yodimga. Ko'ylak olib bering deb tiyotgandi jonimga. Shu to'p birdan jim bo'ldim. Urishdimni, talashdim qizginamga ko'ylak deb erim bilan yarashdim. Qizim ko'ylagin ko'rib pong'illadi o'g'lim sal. Eskina, menga ham keragi deb qo'yabsan dedim sabr qil bolam. Hali boy bo'lib qolamiz. Yana bir kalta yesam, senga to'pla olamiz. Kutar edim yana bir ko'tarishin qo'lini. Axir endi topgandim pul ishlashni yo'lini. Aytardim bir kamimni ko'paytirib 4 taga. Ba'zan gaplarni ham qaytarardim 4 taga. Urushdan hech daray yo'q. Sinmadi qo'l belim ham. Puli ketib insofga kelib qopti yerim ham. Turdimaydi, so'kmaydi. Nima jillar uribdi? O'lim haliyam eski tuflisida yuribdi. To'yda yo gulda bo'lsa ajab erkak xayoli, o'l yotib ham bolam der o'zbeklarning ayoli.